Kasalxonalar Rossiyadan 500 ta tibbiy ventilyator kelishiga ko'z tikmoqda. Toshkentdagi chayqovchilar istagancha yetkazib berishga tayyor. Shuhrat Bobojon lavhasi. Koronavirusga chalinganlar ko'payib borayotgani ortidan o'pkasida yallig'lanish boshlangan bemorlar hayotini hal qiluvchi sun'iy nafas oldirish apparatlari, ya'ni ventilyatorlarga ehtiyoj keskin oshib ketdi. Ventilyatorlar butun dunyoda taqchil tibbiyot uskunasiga aylangan bir paytda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi Rossiyadagi zavodga 500 ta shunday apparat uchun buyurtma berdi. Hozirgacha kasalxonalar ko'z tikib kutayotgan bu apparatlardan biror guruhning O'zbekistonga yetkazilgani haqida rasmiy xabar yo'q. Asosan aviatsiya texnikasi va texnologiya jihozlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bu zavod matbuot xizmati vakili Lidiya Zimina Ozodlik bilan suhbatda o'zbeklar salomatligiga hissa qo'shayotganidan mamnun ekanligini aytish bilan chegaralandi. Ziminaga ko'ra, zavod talab va ehtiyojdan kelib chiqib, kuniga ko'pi bilan 100 dona sun'iy nafas oldirish apparati ishlab chiqarmoqda. Talab birdan oshib ketdi. Shu paytgacha zavod kuniga 20 ta IVL uskunasi chiqarar edi. Ehtiyojdan kelib chiqib, IVL ishlab chiqarishni kuniga 100 donaga ko'paytirdik. Fransiyadagi zavod pandemiya e'lon qilinganiga qadar bir oyda 100 dona IVL uskunasi ishlab chiqargani bilan solishtirsak, bizning hozirgi ko'rsatkichimiz ham yomon emas, dedi Lidiya Zimina. Ayni paytda Zimina O'zbekiston bilan imzolangan kontrakt tafsilotlari, xususan apparat narxlari tijoriy sir ekanligini urg'ulab, bu borada qo'shimcha ma'lumot bera olmasligini aytdi. Zavod rahbari 2019-yil mart oyida Rossiya matbuotiga bergan intervyusida eng so'nggi nusxadagi IVL uskanalar narxini 550 ming rubl, ya'ni taxminan 7 ming AQSh dollari deya aytgan edi. Bundan esa Rossiyada ishlab chiqarilayotgan sun'iy nafas oldirish apparatlarining Fransiya va Germaniyadagidan ancha qimmat ekani anglashiladi. 12-mart kuni bosh vazir Abdulla Aripov yetakchiligidagi maxsus komissiyaning koronavirusni oldini olish masalalariga bag'ishlangan yig'ilishida tibbiyot muassasalarida zarur tibbiyot texnikasi yetishmayotgani gapirilgan edi. Sog'liqni saqlash vazirligiga Rossiya Federatsiyasining Uralskiy Priborostроительный zavodidan 500 ta sun'iy nafas oldirish apparati sotib olishga ayni shu yig'ilishda ko'rsatma berilgan edi. O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va tashqi savdo vaziri o'rinbosari Shuhrat Vafoyev Ozodlik bilan 2-aprel kungi suhbatida shu kunda mamlakatga minglab sun'iy nafas oldirish uskunalari zarurligini alohida ta'kidladi. Uning aytishicha, Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi mamlakat sog'liqni saqlash tizimi uchun favqulodda zarur bo'lgan sun'iy nafas oldirish apparatlarini chet eldan olib kelish bo'yicha jiddiy ishlarni olib bormoqda. Suhbatdoshga ko'ra, ko'plab Yevropa mamlakatlari bu uskuna eksportini taqiqlagani bois mamlakat tibbiyotini tibbiy ventilyatorlar bilan ta'minlash mushkul bo'lmoqda. Vazir o'rinbosari Ozodlik bilan suhbatda bu uskunani yetkazib bermoqchi bo'lgan xorijiy shirkatlar bilan hamkorlikka tayyor ekanligini bildirdi. Suhbatdosh ta'kidicha, O'zavtosanoat tarkibidagi UzAvto Motors shirkati ayni kunlarda tibbiy ventilyatorlar yasash ustida qizg'in ish olib bormoqda. Dunyodagi yetakchi avtomobil shirkatlari ham so'nggi haftalarda koronavirusga chalinganlar hayotini qutqarish jarayonidagi eng muhim tibbiy jihozga aylangan shunday apparatlarni ishlab chiqara boshladi. Ayni paytda O'zbekistondagi 40 dan ziyod xususiy shirkat har birining bahosi 9 ming dollardan 20 ming dollargacha bo'lgan sun'iy nafas oldirish apparatlarini sotish uchun internet tarmoqlarida yuzlab e'lon joylashtirgan. Ozodlik muxbiri bu e'lonlarda ko'rsatilgan telefon raqamlaridan biriga qo'ng'iroq qilganida o'zbekcha gapirgan sotuvchi donasi 17 ming AQSh dollari evaziga bugunning o'zida O'zbekistonning istalgan nuqtasiga istalgan sonda sun'iy nafas oldirish apparatini yetkazib berishni va'da qildi. Ozodlik 2-aprel kuni suhbatlashgan oliy toifali vrach Baxtiyor Qurbonov musibatdan pul qilmoqchi bo'lgan tujjorlarni qoraladi. Pandemiya paytidagi musibatdan foydalanib, birini ikki qilmoqchi bo'lgan bu savdogar olib-sotarlar qilayotgan ish uyatsizlikdan boshqa narsa emas. Koronavirus keng tarqalgan Fransiyada IVL uskunasi yetishmayapti, ammo birorta shirkat narxni ko'tarmadi. Bitta uskuna narxi Fransiyada shu kunda rusumiga qarab 3500 yevrodan maksimum 10 ming yevrogacha. Fransiyada ishlab chiqarilgan uskuna yaxshi hisoblanadi. O'zbekistondagi chayqovchilar esa Xitoyda ishlab chiqarilgan IVLga 20 ming dollardan narx qo'yib tagiga bosib o'tirishibdi. Bunday paytda pandemiya davri qoidasiga ko'ra davlat bularning faoliyatini cheklashi kerak. Taroziga pul emas, inson salomatligi qo'yilgan, dedi suhbatdosh. Ozodlik gaplashgan o'zbekistonlik vrachlardan yana biri aholi soni 4 millionga yaqin Andijon viloyatida jami 10 ga yaqin IVL uskunasi borligi, uning ham yarmi ta'mirtalab ahvolda ekanini aytadi. Gruziyada Saakashvili prezident bo'lgan 9 yil ichida mamlakatda 140 ta yangi shifoxona qurildi.
2200 ta sun'iy nafas oldirish moslama sotib olingan. Amerikadan bitta qimmatbaho antivirus laboratoriyasi ham olib kelib o'rnatilgan. Aholi soni Gruziyada 4 millionga yetar yetmas, ya'ni Andijon viloyati bilan deyarli bir xil. Oradagi farqni ko'ring. O'zbekistonda qimmatbaho sitilar, muz saroyi, hangillagan stadionlar, saroy, masjid va to'yxona qurildi. Lekin tibbiyot tizimini ko'tarish, kasalxonalarni oddiy ventilyator bilan ta'minlashga pul topilmadi, deydi Ozodlik gaplashgan tibbiyot sohasi mutaxassislaridan biri. Koronavirusning og'ir ko'rinishiga chalingan bemorlarning yashab qolishi uchun ular sun'iy nafas oldirish apparatiga ulab qo'yilishi lozim. Italiya va Ispaniyada koronavirusga chalinganlar orasidagi o'lim holatining ko'pligi aynan shu uskunalarning yetmayotganligi bilan izohlanmoqda.